Assalomu alaykum barchaga. Sizlar bilan har kungilik UFC va boks yangiliklari bilan Tahlil MMA kanali. Demak, bugungi yangiliklarimizni boshladik. O'z omadingizni sinab ko'rmoqchi bo'lsangiz, omad silkasi video ostidagi kommentariyada bo'ladi. Agarda ro'yxatdan o'tayotib Tahlil MMA promokodini tersangiz, birinchi to'ldirgan pulingiz uchun homiylarimiz tomonidan naqd 1 million 300 ming so'm bonus puliga ega bo'lasiz. Hammaga omad, biz esa davom etamiz. Bokschimiz Shahram G'iyosov oxirgi intervyusida faoliyatini yakunlaganidan so'ng qaysi sohada ishlashi mumkinligini aytdi. Shahram professional faoliyatini yakunlaganidan so'ng O'zbekiston Respublikasi Davlat Bojxona Qo'mitasida ishlash niyatida ekanligini ma'lum qildi. Men allaqachon bu borada bir qarorga kelib ulgurganman. Bolaligimdan chegara hududlarida ishlashni orzu qilaman, dedi Shahram G'iyosov. Ma'lumot uchun Shahram G'iyosov O'zbekiston Respublikasi Davlat Bojxona Qo'mitasida katta serjant unvoniga ega va tez orada leytenant unvonini oladi. Hamyurtimizga doimgidek omad tilaymiz. Agar siz g'olib bo'lsangiz, hamma sizdan intervyu oladi. Hamma sizga komment yozadi va jangdan so'ng press konferensiyaga chaqirishadi. Mag'lub bo'lsangiz, qonli yuzingizni yechinish xonasida yuvasiz va avtobusga chiqib uyga indamay ketaverasiz. Bu qonun. Do'stlar, keling, Saidyoqub Qahramonov hozirda qonli yuzini yuvib, uyga ketgan bo'lsa ham Instagram orqali uni qo'llab-quvvatlaymiz. Uchala hakam ham birinchi raundda to'liqligicha Saidyoqub Qahramonovning ustunligini qayd etgan. Ya'ni 10-9. Suratda hakamlar qaroridan ko'chirmani ko'rishingiz mumkin. Biroq ushbu jang bir raundlik emas edi. Bitta xato va mag'lubiyat. Saidyoqub Qahramonov jangni yaxshi boshladi. Stoykada ishlashni xush ko'radigan dog'istonlik raqibini parterga olishga intildi. Qaysidir ma'noda buning uddasidan ham chiqdi. Birinchi raundda kichik ustunlikka erishdi. Saidyoqub ikkinchi raundning submission qo'llangan daqiqasigacha Nurmagomedov ustidan parter nazoratini o'rnatib turgandi. Biroq bittagina xato unga qimmatga tushdi. Mag'lubiyatga qaramay, Saidyoqubning potensiali yuqoriligini ta'kidlash kerak. Sharlik va ba'zi texnik xatolarga barham berilsa, divizyondagi istalgan jangchiga qiyinchilik tug'diradi. Qahramonovga kuchliroq bo'lib qaytishini tilaymiz. Qahramonov 2-chi raundning dastlabki 2-chi daqiqasini o'z foydasiga og'dirib turgan vaqtda Nurmagomedov bo'g'ish usulini qo'llab, g'alabani ilib ketdi. Qahramonovning jangdan oldingi intervyusi. Said Nurmagomedovning darajasi menikidan past. Birinchi jangimda hayajon kuchli edi. Hatto ikkinchisida ham. Birinchi jangni 6 kun avval bildim. Vazn tashlashga ham ulgurmagandim. Ikkinchi jangda esa qay darajada ekanligimni UFC'dagilarga isbotlashim kerak edi. Shu bois ko'proq takedownlarga e'tibor qaratdim. Turib jang qilishda imkoniyatlar 50-50. Kim birinchi qattiq zarbani yollasa, o'sha yutib ketadi. Shu bois tavakkal qilolmasdim. Bunisida esa hech qanday bosimni his qilmayapman. Balki bu yaxshidir. Balki yomon. O'zimga shu qadar ishonyapmanki, bu yigitning darajasi menikidek emas deya olmayman. Maqtanish emas, bu sportda ishonch deyiladi. Uning stoykasi ham yaxshi deb o'ylamayman. Chunki uning raqiblariga qarasangiz, yaxshi saviyadagisi bitta va Said unga yutqazgan. Nurmagomedov 30 yoshda va faoliyatining cho'qqisidan o'tdi, degan edi hamyurtimiz Saidyoqub Qahramonov. Qahramonovga doimgidek kuchliroq bo'lib qaytishini tilab qolamiz. UFC qishki ta'tilga chiqdi. Ushbu turnir bu yil uchun oxirgisi bo'ldi. Keyingi turnir 15-yanvar kuni bo'lib o'tadi. O'zbekistonlik UFC jangchisi Mahmud Murodov Toshkentga qaytib keldi va mashg'ulotlarini boshlab yubordi. 32 yoshli jangchimiz kurashdagi ko'nikmalarini oshirish maqsadida O'zbekistonning eng kuchli erkin kurashchilaridan biri, Jahon chempionati sovrindori Hasanboy Rahimov bilan sparring o'tkazmoqda. Eslatib o'tamiz, Mahmud Murodov so'nggi jangini UFC 280 kechasida Kayo Borallo'ga qarshi o'tkazib, imkoniyatni boy berib qo'ygandi. O'shanda hamyurtimiz parterda raqibga imkoniyatni boy berib qo'ygan. Endi esa parterda o'zini kuchaytirmoqda. Xullas, barcha UFC jangchilari kanalimizga omad tilagan holda ushbu tezkor yangiliklarimizni nihoyasiga yetkazamiz. Video yoqqan bo'lsa videoga like bosib qo'ying. Keyingi videolarimizni ko'rishguncha barchangizga xayr.